ana prezidentimizga rahmat, shunchalik shu farzandlarimizni o'ylab, moddiy yordam beribdilar. Umrlari uzoq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, avvalambor. Hammani tan joni sog' bo'lsin. Kelayotgan 2022 yilimiz hammani xonadoniga tinchlik, xotirjamlik olib kelsin. Yaxshi kunlar bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Sizlarga ham rahmat shunchalik kelganingiz uchun. Farzandlarimiz tan joni sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Yangi yil yaxshi o'tkazib olaylik hammamiz. Спасибо.